Do'stlar, bu to'rtinchi qism. Ha, uchinchi qismni man oldim, lekin video qo'ymadim. YouTube'ga chiqib. Qochsan, qochsan. Ha? Nari yoqqa bor. Harom. Qochdi ketdi. Bu yoqqa qochyapding. Olib tutasan, tutalasan-ku qo'limga. E, qiz qilich singan, ikkita qilich bor ekan. Bo'lma. Basharaga sari qiyib qiygani bo'ldi. Короче, bugun to'rtinchi qism olamiz. Uchinchi qism mana Lishchikirjon boshladi. Ha? Ye. Zo'r ish bo'ldi, ha. Mana bu yoqda bitta baliq yotibdi. Ha, san chiqasan-ku. Chiqmasam. Bu videoda bosh yo'qda yashayman, nima deysan? O'ylashda Yo'q, havo, havo. Uf. Qiziq. Vaqti, yo, aka deyapman sizda. Aytqay, o'lsang lekin spamda paydo bo'lasan, bok. Qanday? Men yotoqqa bosib qo'yaman. Ha, manda o'xshamagan toni. U sanda o'xshamagan. Davri uyga qoch kiradi. Narcraft bur albatta Nartocraft. Million marta bosib qo'ysam yetar o'zi. Balkonga chiqib oldingmi? Balkon mani g'oyamda aytqay. Sani g'oyangni epicheskiy qilaman yo'llab oldim. Ey xudo, bu xuddi Men shamu ustidaman. Endi nima bo'ladi? Endimi? Bilmasam nima bo'lar ekan. Qachon tushasan? Chiqasan. Ha, chiqqansan o'zing qurbing yetsa. Shunchalik zo'rmisan, chiq. Mana, chiq. PvP qilyapman. Mana hozir. Ko'rib qo'y. Kallangni quyadi. Xudo berdimi? Nima? Ey Jonibek, taxtalarini o'marish men uchun sharaf hisoblanadi. Man Umar. Yo, PvP qilmaylik jigar. Nima bu videoni shunday qochish bilan o'tib ketamiz? Hozir men qo'limga tushasan-ku. Ana cho'chqalar yem qilaman boqingni. Jigar ayb cheksizligini unutma mani. Aybi? Aybi nima degan? Aybi Aybi nima degan? Ha, Nanocraftda siqinglar degan, siqib o'ldiringlar degan aybi. Tushundingmi? Sen oldinga chiqayda. Sen tashviqqa. O'zing tashviqqa, men bu yerda ba'zi qilib uxlayman, sen uxla. Xish, meni g'azabim qo'zg'ading, narsalaringni tutmay beraman. O'g'rivachasan. Kimsaga o'ldiydi? O'zing o'ldirding-ku o'tgan qismda, qiz haromga o'xshab. Men uxlayotdim, sen bilmadim. Men ikkita uxlashim mumkin emas. Qani endi uxlayapti. Bir payt orqangdan gripper qo'rqsa bo'ku. O'sha gripperga kattakon rahmat aytarim. Men seni so'kib o'ldirardim. So'kib. Ba'zida umuman resurs degan narsa yo'q. Hamma resurs mandan bo'lgandan keyin shuda. Kutiga. Nanocraftning kutiga, Nanocraftning kutiga. Qisiv. Kim yoqqa zo'r bo'lsa, bazaga zo'r bo'lsang. Zo'rlar bazada bilmaydi, zo'rlar konda bilar. Ha, chunki ular zo'rlangan. Zo'rlanganlar tashqarida. Tashqarida. Bazada bilar. Bazada yoshida o'ltiradi. Kondan tashqarida yoshida o'tiradi. Zo'rlangan. Chap chilp chap. Ching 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 ching. Lütf kirib ketdingmi qiz? NATO. Kir. NATO Nanocraft. Lekin Minecraftdagi eng katta xatoni qilyapti. Nima deymi? O'z tagingdan qazyapti. Nima o'lmayotganda ham o'shda. Biz ham o'ylatdik. Barcha res, o temir, qora temir, birinchi temirim. Yo'q, son bir temir topman kerak. To'xta, birinchi qismda temir topgandim. Xayrlik bir Natocraft hammasini kuch chiqqan. Qo'shim. Endi bularning temirligini bilmayaptim ham. Yordam kuchi kerak. Temir kavlab olgani kirgan yo'q. Ey, Nanocraft. Nima? Ko'mir koni. Men o'zi bo'yi qaysi yerdan chiqqandim? O'shdan o'ylatdim. Batar bu. Voy, qayerdan kavlayanim o'sha temir. Qara, qara, qara. Sanga xom kurka go'shtini, tovuqni go'shtini beraman, o'zing qavurib olasan. Men shuni kutayotgandim. Kirkang sirashadimi? Hı. O'zing siz Yog'och kirka. O'zing sizning bo'lmaydimi? O'zi chiqamanda basharangga uchta yog'och. Ovqat kerak o'zi. Tosh Ovqat. Tosh qilich bilan uch marta solaman, keyin yuriysan. Yengillab. Minecraft bir edit emasdir, Lutfer yonida, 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 Lutfer yonida. Minecraft edit emas. Keyin yonib yotib shunchalik zo'rmisan, a? Yonib yotib tush, tush, tush yonib yot. Yo'li ketasan. Lutfer joy soyasida, Lutfer soyasida. Minecraft bir tiyin. Biza dahshat qo'yib to'quvdik shu. Ha, ketdik. O'ychi bir. Minecraft soyasida, Minecraft soyasida, boshqa o'yinlar PUBG boshchiligida bir tiyindir. Minecraft soyasida. Yo'q, omadim keldi. Ha? Yana ko'mir koni topildi. Biz hozirchalikka oltita ko'mir, temir bu. Shu ko'mir bilan temir kirki Xudo berdi. Marikilar tiqotdiga tiqadigan joyi. O'zi saniki o'sha. O'zi hamma buni maniki edi. Sanu mani o'ldirib oldi, o'zingcha kuchayib olding. Dabba. Chiqqur. O, redstone. O'tgan qismda ham shunday bo'ldi sanda. Og'zingga berdimmi? Ki, ana topkida xudo ber. Bu Lucifer. Ha, Jonibek tufu. Jonibekka tupurganim bor. Minecraftga tupurganim bor. Kel bu yoqqa. Hoy, hoy, hoy. Nima bo'ldi? Sen restoranlar qirolichasimisan? Bu gaping oshishdi tepaga chiqadi. So'nggi mashinalarni qo'yganimdan so'ng bizda mashina tugadi. Batharbi. Batharbi. Minecraftni ko'ryapman. Men Minecraftni ko'ryapman. Ko'ryapman deysanmi? Ko'ryapman. Texnika to'lik. Men uni o'zi uni ko'ryapman. Mana men uni ko'rdim. Hozir ana shu teshikda taxminimcha Minecraft yashiringan. Mana. Qalaysiz Minecraft? Bu yoqqa kel, men o'shdan o'ylayotdim. O'l, qiz. Minecraft endi odam bo'laylik. Qayerdadir bir farishta yo'qoldi. Farishta. To'xta, qara, qara, qara. Uch bir minut. O'zim naqd 3 stak nima bu menda? Mana, mana. Tosh. Bo'l. Bu sanga. Harom. Mana bu ham sanga. Mana crafting tableya narsa yasaysan. Ye, zaharlandimmi? Garang! Ey. Man senga pechka yasab yondirdi, o'shani yondirib kuydir deb beruvdim. Faqat zo'r ta'mda pechka yo'q deymi? Yurib ketdi. Yordam, men bu yerda abadiy qolmayman. Minecraft endi odam bo'laylik. Nima deysan? Yordam kerakmi? Tepaga chiqqan edi temir kirka tushira. To'xta, yo'g'ol qolishi mumkin bu.